Mol-mulk oldi-sottisini xavfsiz, ishonchli va eng muhimi onlayn amalga oshirishni xohlaysizmi? U holda Xazna ilovasining escrow xizmati aynan siz uchun. Keling, jarayon qanday ishlashini ko'rib chiqamiz. Birinchi qadamda sotuvchi va xaridor o'z smartfoniga Xazna ilovasini yuklab olishi hamda One ID tizimi orqali Xalq bankiga ruxsat berishi shart. Ikkinchi qadamda sotuvchi ilovaga kirib, xizmatlar bo'limidan escrow xizmatini tanlaydi va ariza yaratish tugmasini bosadi. So'ngra oldi-sotdi ma'lumotlarni to'ldiradi va arizani xaridorga yuboradi. Ma'lumotlar to'ldirilishi aniq va batafsil ko'rsatilishi shart. Uchinchi qadamda xaridor o'zining Xazna ilovasida sotuvchidan kelgan ariza bilan diqqat bilan tanishib chiqadi va uni tasdiqlaydi. To'rtinchi qadam, xaridor kelishilgan mablag'ni Xazna ilovasi, Xalq banki bank xizmatlari markazlari yoki ADM qurilmalari orqali escrow hisob raqamiga kiritadi. Beshinchi qadam, taqdim etilgan escrow ma'lumotnomasi asosida oldi-sotdi shartnomasi notarial idoralarda qonuniy rasmiylashtiriladi. Oltinchi qadam, shartnoma rasmiylashtirilgach, mablag' avtomatik ravishda sotuvchining hisob raqamiga o'tkaziladi. Sotuvchi bu pulni mobil ilova yoki Xalq banki bank xizmatlari markazlari orqali yechib olishi mumkin. Ko'rib turganingizdek, barchasi oddiy va mutlaqo xavfsiz. Xazna ilovasi orqali vaqtingizni va mablag'ingizni asrang.